Barcha ishlar uning o'ziga qaytarilur, bas unga ibodat qiling va o'zigagina suyaning. Beruvchi ham o'zi, man qiladigan ham o'zi, aziz qiladigan ham o'zi, xor qiladigan ham o'zi, boy qiladigan ham, kambag'al qiladigan ham o'zi bo'lganidan keyin musulmon odam qalbi qanday xotirjam bo'lmasin? Birodalar, mana shu narsa tavhid deyiladi. Alloh har bir ishda, har bir ism sifatlarida yagona. Odam bolasi bilgan bilimlarning eng afzali tavhid. Qaytaramiz. Odam bolasi ko'p narsani o'rganadi, ko'p narsani biladi. Lekin mana shu bilgan narsalarning ichidagi eng afzali nima ekan? Tavhid. Agar inson dunyoga kelib, dunyoda hamma sir asrorlarini, ilmini o'rgansa-yu, ammo la ilaha illallohni tushunmagan bo'lsa, tavhidni anglamagan bo'lsa, bu odam hech narsani bilmabdi. Chunki tanasidan ruhi chiqishligi bilan uni bilimlarining hammasi unga foyda bermay qo'yadi. Ammo tavhidni bilgan bo'lsa, unga asqotadi mana shu ilm. Eng oliy hoja, Mavlo bu Alloh subhanahu va taolo. Hamma narsani biladi. Doim biz bilan. Dushmanlarimizning qalblari ham Allohning qo'lida. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, dushmanlarni bizi xizmatimizga solib qo'yadi. Agar Alloh bizni yomon ko'rsa-chi, Mavloyimiz, eng yaqin odamlarimiz bizga dushmanlik qilishni boshlaydi. Demek, tavhidning ma'nosi mana shu. La ilaha illalloh. Alloh taolo iymon keltirgan zotlarning mavlosi, do'sti, homiysi va hojasi. Zalika bi anna Alloha mawlal ladina amanu va annal kafirina la mawlalar. Bunga sabab, ya'ni Alloh taolo mu'minlarga yordam berishligining sababi shuki, Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homiysi ekanligi. Kofirlar uchun esa hech qanday homi, mavlo yo'q ekanligidir. Bizi birodalar, kitobimiz bor, suyanchig'imiz bor. Robbimiz bergan kitobda halol haromda ilmi bor. Nima mumkin, nima mumkin emas bor. Tunlari turib ibodat qilib duo qilamiz Robbimizga. Robbimiz duomizni ijobat qiladi. Tavba qilamiz, tavbamizni qabul qiladi. Hayotimizda tartib bor. Bizi mavloyimiz bor. Bizi hojamiz bor. Tushunarlimi? Bugun pivo ichmoqda bo'lsa, pivo ichmaydi. Pivo ichib ketaveradi odamlar bor. Bugun choy ichmoqda bo'lsa, choy ichib ketaveradi. Aroq ichlik modaga kirsa, aroq ich. Unaqa emas. Musulmon odamning nimasi bor? Mavlosi bor, boshqarib turgan. O'lchovi bor, miqyosi bor. Mana shu narsa Alloh taoloning bizga bo'lgan ulkan fazli marhamati. Alloh taolo Qur'onda marhamat qilib aytadi: Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqo la yastavun. Axir mu'min bo'lgan kishi bilan fosiq itoatsiz bo'lgan kimsa teng bo'larmi? Barobar bo'larmi? Hargiz bo'lmaslar. Afa nash'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Axir biz musulmonlarni jinoyatchi kofir kimsalarga barobar qilurmizmi? Ey mushriklar, sizlarga nima bo'ldi? Qanday hukm chiqarmoqdasizlar? Ustimizda mavloyimiz bo'lishligi ulkan ne'mat. Lillahil masalul a'la. Otasi tirik, onasi tirik bo'lgan farzandlarni hayotdagi ahvoli qanday bo'ladi? Mana shu ota-onasi yo'q bo'lgan farzandlarda ahvoli qanday bo'ladi? Siz aqlingiz yetmagan, siz idrok qilmagan, siz tushunmaydigan ishlar bor hayotda, yoshligingiz uchun, tajribasizlik uchun. Otangiz tushunadi, shu masala sen shoshma deydi. Bu mashinani olmay tur deydi. Siz nima bo'lib ketyapsiz? Shoshqaloqsiz, betoqatsiz, tezroq oshinasiga yetadingiz, to'g'ri, sekinroq deydi. Chunki u mavlo biladida otasi bolasiga nima foyda, nima zararligini. Jamiyatda biladi afsonovkasini bizni tilda. Agar bizning ustimizda Robbimiz, mavloyimiz bor bo'ladigan bo'lsa, biz hech narsani yo'qotmaymiz, hech qanaqasini yutkizmaymiz. Ni'mal mavla va ni'mal nasir. Alloh naqadar yaxshi hoja va naqadar yaxshi yordamchidir. Mana shu oyatni o'zi bizning qalbimizga xotirjamlik beradi.